Bugun muhim uchrashuvim bor. O'shaning uchun ikki xil obrazim bor, faqat qaysi birini kiyishni bilmayapman. Birinchisi shunaqa oq рубашка Chaneldan и unga moslab mani o'zimni kilotim bor edi. Ro'molli bunaqa o'rashni birinchi marta o'rab ko'ryapman, to'g'risi, lekin manimcha yaxshi turdi. Shu oq lukimni прям kiyganimdan keyin xuddi Tailandda yurgan lukim esimga tushdi, lekin bu undan ham chiroyli chiqdi, to'g'rimi? Nima deysizlar? И shap etib kufsuf qilib ikkinchi lukim. Birinchisi chiroylimi yoki ikkinchisimi? Lekin menga ikkita obraz ham judayam yoqdi, chunki рубашка lar shunaqangi zo'r качество da и детальный qarasanglar, shunaqa даже tugmalari ham Chanel deb yoziqlari yonib turar ekan. Xursandligim, и bunga moslab chiroyli krossovkam bor edi.